Assalomu alaykum. Mana bugun biz sizlarga 14-chi videomizni taqdim etamiz. Bunda biz sizlarga ya'ni miya charchaganda bajariladigan mashqlarni o'rgatamiz. Bunda siz bu mashqni bajarishdan oldin birinchi bo'lib bir yolg'iz joyga, bir joyga kirasizda, hech kim xalaqit qilmaydigan joyga, sokin, tinch joy bo'lishi kerak. Unga kira olasizda va kirganingizdan keyin butun o'y-fikrlaringizni, butun xayollaringizni esdan chiqarasiz. Hammasini tashqariga chiqarasiz. Butun mana nima xayol o'ylab turibsiz, nima ish qilmoqchisiz, hammasini tashqariga chiqarasizda, butun miyangizni tozalaysizda, hamma narsani unutasiz. O'tmishingizni ham unutasiz. Kelajagingizni ham unutasiz. Va hozir nima, qanday vaziyatda nima qilmoqchi bo'lganingizni ham unutasiz. Hammasini bir joyga qo'yasiz, o'zingiz bilan o'zingiz qolib mashqni bajarasiz. Xohlang o'tirib oling, xohlang yotib oling, xohlang turing. O'zingizga qanday qulay vaziyat bo'lsa, o'sha holatga kiringda mashqni boshlading. Xohlang ko'zingizni oching, xohlang yuming. Chuqur nafas oling. Va chuqur nafas olganingizda chiqarishga 1 2 3 deb ichingizdan ichingizga sanab, ya'ni miyangizga sanab chiqarib oling. Yana chuqur nafas oling. Yana chiqarguncha sekin 1 2 3 deb chiqarasiz. Yana chuqur nafas oling. Chuqur nafas olgan paytda o'pka bilan emas, qorin bilan nafas oling. Qoriningiz mana bu pastki qorin chishishi kerak o'sha narsa. Qorin bilan nafas olasiz, chiqarasiz. Mana shunday qilib bir 5-6 marta, 7 marta umuman barcha mana shu miyangizdagi, fikringizdagi o'y fikrlar hammasi chiqib ketguncha mana shu bajaringda hech narsani o'ylamang, o'zingiz bilan o'zingiz qoling. Hech narsaga diqqatingizni qaratmang. Hech narsaga qaratmang. Sizga o'zingizni mana shu holatingizga, ya'ni bo'sh joy holatingiz bo'ladi odamda. Ya'ni o'sha ichki tarafdan nabludatel deydi, kuzatuvchi bo'ladi. O'sha siz bo'lasiz. Ya'ni u sizga berilgan ism, tug'ilishish, u bu yosh, bu narsalar sizga berilgan ma'lumot, fakt hisoblanadi, ya'ni informatsiya hisoblanadi. Bu narsaga e'tibor bermaysiz, o'zingiz bilan o'zingiz qolasizda. Butun fikringizda hamma narsani chiqarib tashlaysiz, o'y, fikr, xayollar chiqarib tashlaysiz. Mana shu chiqa, mana shu holatda 5 minut, 10 minut qolasiz. Iloji boricha 10 minut qoling, hech narsani o'ylamang. Hech narsani o'ylamaysiz. Shunda mana sizga mana shu paytda hozirroq bir 3 daqiqa yo 4 daqiqa o'tgandan keyin miyangizda, ya'ni odam miyasida xoh ayol, xoh erkak bo'lsa, kim bo'lsa ham kurash boshlanadi. O'sha shunchalik o'rganib qolganki biz bu fikrga, bu o'yga keraksiz fikr, o'ylar ham kelaveradi boshimizga. Misol uchun bir ish qilmoqchi bo'lsak ham chalg'ib ketaveramiz. Hattoki ko'chaga yurganda ham chalg'aymiz. Hattoki mashina haydaganda ham fikr joyida emasda. Chunki nimaga? Sababi tortuvchi bo'lib qolganmiz. Tortuvchi. Endi mana hozirgi yoshlar bu narsani ishlatmagan. Mana oldingi SSR davrida pero ruchkalik ishlatardi, siyoh. O'sha to'kilib ketgan paytda tortib oladi, bir narsani botirib tortib oladi. Xuddi o'shanaqa qilib qo'ygan odam. Ana shuning uchun butun fikrni chiqarib tashlaymiz bu narsani. Asta-sekinlik bilan chiqargan paytda yengillik his qilasiz o'zingizga. Haqiqiy tiniqligini his qilasiz, haqiqiy kuch sezasiz o'zingizga. Keyin ancha vaqtdan o'tgandan keyin o'zingizga o'zingiz, men shunchalik charchab ketgan ekanman deb o'zingizga o'zingiz savol berish boshlaysiz. Mashqni bajarib bo'lgandan keyin juda katta yengillik his qilasiz. Kimlardir uxlab qoladi, kimlardir ko'zlaridan yosh oqadi, kimlardir chuqur nafas olishga o'tib ketadi. Shu bo'ladigan vaziyat bu. Chunki bunaqa holatga kirmagansiz. Sababki o'zingiz bilan o'zingizdan qolishdan qochgansiz, faqat to'daga o'rgansiz. Faqat to'daga. Chunki o'zingiz bilan o'zingiz qolsangiz, xuddi sizni o'zingizni o'zingiz yib qo'yotganday bo'lasiz. Chunki zerikasiz o'zingizdan, o'z chekkaga yo'q. Siz o'zingizni o'rganing. Biz siz ochilmagan kitobmiz. Sababki mana Jaloliddin Rumiy aytgan, adashmasam, biz barcha dunyo yer yuzidagi odamlar dengizdagi hayot emas, biz tomchidagi okeanmiz, ya'ni tomchidagi hayot okeanimiz, bir tomchi suvdagi hayot okeanimiz. Har bir odam ochilmagan kitob, bir dunyo har bir odam.
Shuning uchun hech narsani o'ylamang, o'zingiz bilan o'zingiz qoling, chuqur nafas oling, chuqur nafas chiqaring, hech narsaga diqqatingiz qaramang. Bu fikringizga, mana bu fikriz sizga, ya'ni masalan, mana baliq tutadigan ovchi bo'lsa, yo siz ko'chada bir savdogarga oldiga boradigan bo'lsangiz, savdogardan narsa oladigan bo'lsangiz, siz xaridor bo'lsangiz, sizga ov qilishadi ular. Hamma joy ov, hamma joy tuzoq. O'zimni e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, hayotimizda o'zi bir tuzoqqa o'xshaydi. Kimni oldiga borib, kimni narsa qiladigan bo'lsangiz ham, hamma sizdan foydalanaman deydi, hamma sizdan aloqa qilaman. Uni ustiga ustak mana bu fikrimiz, miyadagi fikr, aql, o'y fikr yana miyani charchatdi. Chunki o'sha programmaga o'tib qolganmiz. Shuncha hech narsani o'ylamang, mana shu holatda qoling. Mana shu holatda bir kun, ikki kun, bir oy mashq bajarganingizdan keyin sizda shunaqa yengillik his bo'ladiki, siz o'zingizni o'zingizni anglashni boshlaysiz. Ya'ni kimligingizni, kim? Men kimman? Men kimman? Men borman. Yoki men bor, men bor. O'zchasiga aytadi, ya yes deydi. O'zingizni o'zingiz bilasiz. Shunchalik charchab ketganki, miya agar bir telefon bo'ladigan bo'lsa, yoki kompyuter bo'ladigan bo'lsa, buncha ma'lumotlar, buncha yangiliklar, buncha hayotni tasvirlash qiyinchiliklarga bu kompyuterlarda 10 tasiga kuyib ketgan bo'ladi telefon kompyuterlari. Hali ham Alloh taolo shunchalik yaratganki, o'sha miyamizdagi o'sha fikrlarni qabul qilib, kerakisini qabul qilar, kerakisini qabul qilmay, bir juda katta bir mana qudrat bilan yaratgan Alloh taolo. Allohga ming qatdan shukrlar bo'lsin. Shuning uchun hech narsani o'ylamang, hech narsaga e'tibor bermang. Nimaki kamchiligingiz bo'lsa, nimaki narsa bo'lsa, hammasini Allohga topshiring, hech narsani o'ylamang. Chunki Xudoni aytgani bo'ladi. Xudo nima desa shu bo'ladi. Shuning uchun o'zingizni o'zingiz qiynamang, o'zingizga o'zingiz azob chekmang. O'tmishda nima bo'lgan bo'lsa, nima narsa bo'lgan bo'lsa, hech narsani o'ylamang. Bular hammasi o'tkinchi narsa. Buni kovlashni farqi, foydasi yo'q. Uni kovla bir o'tib ketgan bir qabrni kovladigan, kovlaydigan ne gap o'tmishdi. Yaxshi narsalarni eslang, pozitiv narsalar. Lekin yomon narsalar bo'lib unuting. Kelajak haqida ham o'ylamang. Allohga tavakkal kelajak nima bo'lishi. Bir soatdan keyin, bir lahzadan keyin nima bo'lishi Allohga tavakkal. O'zingizni o'zingiz ayting. Mana shu mashqni bajaravering, tinch turavering. Shunchalik rohat, shunchalik baxt sezasiz o'zingizga. O'zingizni bir 4 kun, 5 kun, 10 kun mashq qilganingizdan keyin o'zingizni aqlingizni, o'zingizni fikringizni, o'zingizni o'yingizni, ya'ni keladigan o'sha fikrlarni nazorat qilishga o'tasiz. E'tibor bermang. U shunday ko'tariladi, suv ustiga to'lqin bo'lgandek, keyin yana ketadi, keladi, ketadi. Fikr ham shunaqa. Insonning fikri esizda tuting. Insonning fikri, o'yi nimani o'ylasa, ichki tarafda nima bo'lsa, tashqi tarafda mana bu oldingizda paydo bo'ladigan obyekt, kim, nima narsa, o'sha hamma narsa hayotingizni o'ziga torta olasiz. Shuning uchun qachonki bizni fikrimiz o'zgarsa, ya'ni biz o'zgarsak, fil qo'yimiz o'zgarsak, hayotimiz o'zgarishni boshlaydi. Bu uchun qanday? Bu uchun mana kimdir 30 ga kirgan, kimdir 50 ga, kimdir 60 ga, kimdir 20 ga kirgan. Bu vaqtlar davomida o'zi yo'qolish boshlaydi. Odamni qobiliyatiga, irodasiga bog'liq narsa. Mana shu mashqni bajaravering. Telefonlardan ko'p foydalanib, ko'p Telegram yoki mana TikTok, Instagram bu har xil yangiliklarni miyangizga olavermang. Bir e'tibor berib qarangki, mana shu mashqni bajarib bo'lganingizdan keyin bir o'tiringda e'tibor beringki, o'sha telefondan bir yarim soat, bir soat foydalangan paytingiz yuragingiz urishi ham tezlashadi. Bir ikkinchidan miyangiz ham liq-liq-liq qilaveradi. U o'sha har bitta chiqqan ma'lumotga fikr tafakkur ishlaveradi. U ne bu, ne bunaqa bo'pti, unaqa bo'pti, bunaqa bo'pti. U miya charchab ketadi. Shuning uchun telefondan foydalanmang. Telefon ham miyani charchatadi. Odamda energiya bo'ladi, energiyani sug'ura oladi. Mana shu mashqni bajaravering har kuni, har kuni, xohlang ertalab, xohlang kechqurun. Keyin yana bitta narsa, yotishingizdan oldin faqat pozitiv fikr bilan yoting. Ertalab turgan paytingizda hech narsani o'ylamang. 5 minut, 5 minut hech narsani o'ylamang.
tinch holatda turing. Miyangiz bitta nuqtada bo'lsa, mana shu qanday bajarasiz, o'shunaqa holatda bo'lsa. Ana shu ertalab va kechqurun shur osti deydi, ruschasi podsoznaniye deydi. O'sha podsoznaniye ochiq bo'ladi. Ertalab turgan paytda uyqusirab turadi. Kechqurun uxlayotgan uyqusi kelgan paytda ana shu payt podsoznaniye ochiladi. O'sha paytda katta sir bor. Bu narsani yana kelasi safarga sizlarga o'rgatamiz bu narsani. Ana shuncha mashqni bajaravering. Yurak faoliyatingiz yaxshi bo'ladi, bu bir. Ikkinchidan, fikrlash qobiliyatingiz yaxshi bo'ladi, bu ikki. Uchinchidan, har bir harakatingiz, har bir yurishingiz, har bir turishingiz ichki tomondan fikrlashni boshlaysiz, ong bilan, ya'ni intuitsiya deydi, ichki nuqtangiz bilan. Intuitsiya deydi, kimdir 5-chi hissiyot deydi. Mana shu tomonlama fikrlashni boshlaysiz, mashqni bajaravering. Uyg'onasiz siz. Biz ham uyg'onaylik. Bizdan oldin chiqqan avlodlar qatori biz ham o'shalar qatori dunyoda biz O'zbekistonimizdan dunyoga mashhur olim ulamolar chiqsin. Ana shu narsa chiqish uchun mashqlarni bajaring. Sizni sog'lig'ingizga ham, sizni o'zingizga ham juda katta foyda bu. Rahmat sizlarga, sog' bo'lingizlar, ko'rishguncha.